Bitta oy 12 yulduzga qarab, nigohim so'z yozdi tiniq osmonga. Balki shu qo'shiqni aytmoqlik uchun tug'ilgandirman men O'zbekistonda. Biz birlashdik, endi yursak bo'ladi. Zafarlar bundan yuksak bo'ladi. Bu yurakda agar yurt ishqi bo'lsa, dunyoni qaytadan qursak bo'ladi. Millating nima? O'zbek. Vataning qayerda? O'zbekistonda. O'zbekiston qayerda? Biz yagona xalq, yagona millat bo'lib, ko'zlangan yuksak maqsadlarimiz sari dadil bormoqdamiz. Biz bir bo'lsak, yagona xalqmiz. Birlashsak, vatanmiz. Biz birlashdik, endi yursak bo'ladi. Zafarlar bundan yuksak bo'ladi. Bu yurakda agar yurt ishqi bo'lsa, dunyoni qaytadan qursak bo'ladi.